Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Alloh rahmatiga, yomg'irlar yog'yapti. Alloh rahmati barakasi bo'lsin. Bizga Lada X-ray mashinasi kelgan. Xullas bu mashinada bo'layotgan muammo suvni gradusi jiccha balandroq bo'ladi. Bunda Lada minnatdorlar hammasi yaxshi biladi. Lada Vesta X-ray, Lada Granta Priora'larda hammasida suv gradusi jiccha balandroq bo'ladi gradusi. Shuning hisobiga O'zbekiston sharoitida bo'lib ham yozda jiccha muammolar keltirib chiqaradi. Shunga hozir ustakamiz inshaalloh buni suvni gradusini pasaytirib beryapti. Ustaka, hozir bu necha gradus ochadigan bo'ladi xudo xolasa? Bu o'zi 102 da ochadi zavodskoy, chunki bu Rossiya o'zi uchun ishlab chiqargan bu mashinani. Rossiyaning qilimi bizning qilim bilan boshqacha. Hozir biz buni 95 da ochib, 92 da yopadigan qilimda berganmiz. 93-90 variantlari ham bor, 2 xil chiqil variantimiz bor, tanlashadi, o'shani qarab o'tiramiz. Demak, bu undan keyin xudo xolasa suv bilan bog'liq muammo bo'lmaydi, bir marta tushgandan keyin. Xullas akalar, Lada minnatdorlar, xudo xolasa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Alloh qodir kuguncha xudo xolasa xizmatlaringizni qilib beramiz inshaalloh. Manzilimiz bu yoq Namangan Do'stlik avtovokzali avtobusda kirib chiqadigan hudud. Shunda o'tganingizda ikki tajlizdan biziga xudo xolasa kelaverasizlar.